Qo'limdagi mazkur havoni musaffolashtiruvchi sprey 250 ml hajmda. Buni o'ziga xos jihatlari nimadan iborat? Bularni barchasi mahsulotlar halol sertifikatiga ega. Sprey o'z tarkibida karamel va gullarning nafis iforini jamlagan va sizga bayramona kayfiyat taqdim etadi. Havoni musaffolashtirish, yoqimsiz hidlardan, o'tkir hidlardan tozalash bilan birgalikda havo tarkibidagi chang zarralarini, tolalarni o'zi bilan birgalikda pastga olib tushadi, ya'ni cho'ktiradi. Natijada havo allergen zarralardan tozalanadi. Tarkibida yaroqlik muddati tugagunga qadar bakteriyalarga qarshi effektni saqlab turadi, ya'ni antibakterial. Bu aynan sprey shaklda. Mana bu yeridan ochib, yopib ishlatish mumkin. Shu yerga e'tibor berishingizni so'rab qolardim. Keyingisi, demak, mazkur konditsioner.